Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Vodiy Chorva kanalining hurmatli obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Xuddi shu jo'jamizni ota-onalarini sotmoqchimiz. Kimga zarar bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana inkubatoriyada, xudo xohlasa, суточный jo'jani hozir chiqdi, mana xudo xohlasa olyapmiz. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqda qora jo'jalarni tuxumlarni qo'yishni boshlaganmiz и chiqayotgan holati. Kimga zarur bo'lsa, tuxumi ham bor и tovug'i ham bor. Yur, братишка, tovuqlar ko'rsatay. O'rdaklar kerak bo'lsa ham, o'rdaklar ham O'rdak nechta? bor, xudo xohlasa. Video uzmasdan tovuqxonaga qarab ketaveramiz. Tovuqlar mana yuribdi, xudo xohlasa, tashqarida hammasi holatlari идеальный. Hurmatli obunachilar, bitta gapni tushunib olinglar, yaxshilab eshitib ham olinglar. Sababi tovuqlar tug'ayotgan tovuqlar, jo'jasini ko'rdinglar. Tuxumini bir ko'tiga tiqib qo'ymaymiz yo boshqa qilmaymiz. Buni ushlab, kunduzida ushlaganingizdan keyin tovuqni ozgina stressga tushishi mumkin. 10 kundan 1 oygacha cho'zilib ketib qolishi mumkin. Shunaqa holatlari bo'lishi mumkin, hurmatli obunachilar. Faqatgina hali olgandan keyin to'g'ri tushuninglar. Shunaqa bir haftadan 10 kundan 1 oygacha cho'zilib qolishi mumkin. Shuning uchun aybga burmaysizlar. Tovuqlarimiz sotiladi. Xohlasanglar, shunaqalarini 120 ming so'mdan qo'yamiz. Xohlasanglar, xo'roz chiqib, ustidan patent yulib qo'yganlarini 95 mingdan qilib beramiz, xudo xohlasa. Kimga zarur bo'lsa, ko'rishsa, Andijon qora tovuqlarimiz sotiladi mana. Идеальный variantlari. Bizda unaqa yolg'on bo'lmaydi, xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Faqat tushunchani to'g'ri qilinglar, hurmatli obunachilar. Biz tovuqlarimizni tug'adi deb sotamiz. Chunki tug'ayotgan tovuqlar, sababi kunduzida ushlashingiz bor. Mana men kirsam, qaqaqlamayapti ham, to'zimayapti ham, qochmaydi ham. Lekin quvganimizda, ushlaganimizda salgina stressga tushishi mumkin. 10 kundan 1 oygacha tuxumni sal qochib qolishi mumkin. Keyin asta tuxumga kirib ketib qoladi. Shuni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Kimga Andijon qora tovuqlarning sog'lom vaksinalari bo'lgan 8 oylik variantidan kerak bo'lsa, bemalol pastda nomer qoldirdim, aloqaga chiqib Andijon qora tovug'ini sotib olmoqchi bo'lgan aka ukalarimizga videolar tarqatib qo'yaverasizlar. Bittadan like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Olg'a Muhammadayev deb qo'ysanglar, sizlardan ozgina yordam bo'ladi. Hech qanaqa pul olmaydi sizlardan, hech qanaqa kopeykalar ham, sentiylar ham ketmaydi. Faqatgina Andijon qora tovug'ini olmoqchi bo'lgan aka ukalarimizga videolarimiz tez tarqalib yetib boradi. Shundagina ko'pchilik ishonarli joydan tovuq olishlikka sababchi bo'lib qolasizlar xolos. Hurmatli obunachilar, tashqarida sel yog'ayotgani hisobiga jo'jalarimiz, Andijon qora tovuqlarimiz sekin ichkariga kirib borishadi. Tovuqlarimiz o'rtacha 1,5 kilodan. Xo'rozlarimiz umuman qolmagan, почти 4ta 5ta tovug'imiz, xo'rozlarimiz qolgan xolos. Pastda nomer qoldirdik, bemalol aloqaga chiqib, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz ham bor, hurmatli obunachilar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmachasini bosib, kanalimizga ekraningiz o'ng tomonda qizil подписаться tugmachasi turadi. Shuni bitta bosib qo'ysanglar, bizga obuna bo'lasizlar. Qo'ng'iroqcha tugmachasi chiqadi. Qo'ng'iroqchani bitta bosib qo'ysanglar, biz chiqarib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rishlikka muyassar bo'lasizlar. SMS tarzida sizlarga xabar qilib yetkazib beradi YouTube kanali. Sizlar bilan kanal admini Muhammad Ayub bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.